Hammaga salom do'stlar. Sizlarni yana kanalda ko'rganimdan xursandman. Bugun sizlar bilan irregular verbs, ya'ni noto'g'ri fe'llarni o'rganamiz. Ya'ni bizda ingliz tilida ya'ni bir qancha noto'g'ri fe'llar jadvali bor. Bugun men sizlarga o'shalardan 10 tasini misollar orqali tushuntirib beraman. Bizdagi birinchi fe'limiz bu be, ya'ni be'ni tarjimasi bo'lmoq degani. Ya'ni uni o'tgan zamondagi shakli was, were. Misol uchun, I was born in Tashkent. Men Toshkentda tug'ilganman. Keyingi fe'limiz bizda beat, ya'ni urmoq yoki yutmoq, ya'ni kimnidir ustidan g'alaba qozonmoq degani. Buni o'tgan zamondagi shakli ham beat, ya'ni o'zgarmasdan qoladi. My heart beat fast 5 minutes ago. Ya'ni 5 daqiqa oldin meni yuragim tez urdi. Keyingi verbimiz bizda become, ya'ni bo'lmoq. Ya'ni bu qaysidir shaxsga nisbatan ishlatiladi, ya'ni kimdir bo'lmoq. Buni o'tgan zamondagi shakli became bo'ladi. Misol uchun, he became a farmer. U fermer bo'ldi. Keyingisi bizda begin, ya'ni begin boshlamoq degani. Buni o'tgan zamondagi shakli began bo'ladi. Began. Misol uchun, at the end of the movie, I began to cry. Ya'ni kinoni oxirida men yig'lashni boshladim. Keyingisi bizda bite, ya'ni bite degani bizda tishlamoq. Ya'ni buni o'tgan zamondagi shakli bit bo'lib ketadi. Misol uchun, my friend's dog bit me. Ya'ni do'stimning iti meni tishlab oldi. Keyingisi bizda blow. Ya'ni blow degani bizda puflamoq degani. Ya'ni buni o'tgan zamondagi shakli blew bo'lib ketadi. Blew. Misol uchun, she blew the all candles. Ya'ni u barcha shag'amlarni pufladi. Keyingisi bizda break. Ya'ni break bizda sindirmoq degani. Buni o'tgan zamondagi shakli broke bo'ladi. Broke. Misol uchun, I broke my leg. Men oyog'imni sindirib oldim. Keyingisi bizda bring. Olib kelmoq. Buni o'tgan zamondagi shakli brought bo'lib ketadi. Brought. Misol uchun, they brought some Dubai chocolate. Ya'ni ular biroz Dubai shokoladi olib kelishdi. Keyingisi bizda build, ya'ni qurmoq. Buni o'tgan zamondagi shakli built bo'lib ketadi. Built. We built a long bridge. Biz uzun bitta ko'prik qurdik. Qolgisi buy, ya'ni sotib olmoq. Buni o'tgan zamondagi shakli bought bo'lib ketadi. Bought. Misol uchun, I bought some ice cream. Men bir necha muzqaymoq sotib oldim. Xo'p do'stlar, agar sizga video yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Biz bundan keyin bu videoning davomlarini chiqarishga harakat qilamiz. Ya'ni kuniga 10 tadan shunga o'xshash irregular verblarni kanalga yuklab boraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.